Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар. Бүгүн 9 март 2022 жыл. Буюрса, торпок өспүрүмдөрдү тартабыз. Ака, ушулар канчадан сатып алынды? Экөө 46,5. 46 500 сомго сатып алынды, туугандар. Мен тартпа. Болду, ака, супер. Туугандар, эркек торпоктор. Биздин каналга каттала электер, катталып коюңуздар. Ака, бул торпоктор канчадан деп атасыз? 30дан. 30дан, 30дан. Телефонум бар экен дегенде 25тен деп. Канчадан болду? Экөө 40 бул. Экөө 40 000, 20дан болуп тур да, 20дан алынып тур, туугандар. Могу жерде болду, кайсы болду? 50 деп атат экөө. Экөөнө 40 берди. 40, 40ка бербей атат, туугандар, караңыздар. 50 деп атат. Кайсы баа болду, ака? Кайсыга берди? Карагабы? Канча берди? 32 миң. 32 миңге. Канча деди? Канча деди? 32 миңге берип атат, туугандар. Ала канча экен, ала? Olan канча деди? Olan 40 миң. 40 000 кеми бар экен ала, туугандар. Торпоктор канчадан, ака? 30 миңден берип салам. 30дан бересиз. Баа болду, а? О, чоңуна 34 миң берсем. 34. 1 жашар окшойт ол, а? Реально. 1,5 жашар. Жакшы. Бересиңби? 34. Кайсы бул? Досту, ака. Досту. Канча, ургачу? Өгүз. Баа болду, ака? Канчага чыкты? 75 500. Экөөбү? 75 500 сомго мына. Арзан базар, а? 76 берип алды. 500. 76 калды атабы? Жакшы, туугандар. Канча болду, ака, ушул кой? 10 500 сом болду. Канча деп атасыз, ака? 30 000. 30 000 кеми бар экен. Канчадан деп атасыз, ака, буларды? 25тен. 25тен. Канча болду, ака, ушул? Сатылат экен. Канча деп атасыз энди муну? Канча деп атасыз? Бирөөнүкү эле. Сатылат деп эми бирөөнүкү эле. Канча деп атасыз, ака? 15 кам. 15 000, а? Ургач экен, туугандар. Канча сурашты эми, ака? 11. 11ге сурадыбы? Вообще арзан, а? 12ге болсо берем деп турам. 12ге болсо берем дейт, кара. Жакшы. Канча деп атасыз шуну? Бол, тартпайм сиз, ака. 16дан. 16 000ден ургачылар экен. Жакшы. Сиздики канча, ака? 22 миң. Ургача бул, а? Канча беришти, ака? 21 метр. 21ге сатылып тур, туугандар. Мына акам өзү турат. Ошондой болсо, акам өзү тартып коет. Жакшы. Канчадан, ака, ушул? 25тен. 25тен экен, туугандар. Сеникичи? 22ден экен, туугандар. Достук каналы. Жакшы. Сиз канчадан атасыз буларды? Ака, могу чоңдорун 22ден деп атам, мына. Булар 22 миңден. Булар 20дан кам орду. 20дан булар. Базар канчадан берди? Базар, ака, ушуларга 15тен берди. 15 ашыгыраак. Мыналарга 17ден берди. 17, 18. Ikkita qo'chqor. Nechi pul? 17. 17. Канчага алынды ушул? 23,5. 23 500 сом алынып турду алар. Достук экен ал. Канча додас эке? 25 миң деп атам ушуну. 18 миң. Базар сураштыбы эке? Сурап атат. Канча беришти? 21 600 бердик. 21 600. 27ге берет экенсиз онда. Кудай кааласа беребиз. Анан ташыраган беребиз. Жакшы. Канча экен ушул чоңу? Канча болду муну? 50 миң деп атыптыр экен аны. Канча деп атасың экен ушуларды? 50. 50пи? Жууга. Жууга 50 миң. Канча калча? Сатылат. Ha? Сурап. Канча деп атасың экен? 35 миң. Кеми бар дейт. 66 500 болду. Экөөбү? Наркы бала энеси окшойт, а? Жок, экөө бир. Экөө тең кунажы. Жашы бир. 67 берди деп атат. 66 500 берип атат. Аз-маз талашышат экен да. 1000 сом баякта. 63 миң деп атабыз ошондо, а? Алды. Алды. 63 миңге сатып алынып тур туугандар. Кысыр экен. Hurmatli bozorga kelgan savdogarlar. Eshitib qo'yinglar. Kimda kim pul yo'qotgan bo'lsa, Булар кысыр эке? Канчадан атасыз булар? 51,5dan bermay atadi. 51 500 сомдон. Берилбей атат. Ага, экен бербей атат экен. bir holatda yurgan bo'lsa, 51 500 сомдон туугандар. pullaringni topmagan odam bor. Канчадан бул эке? 40. Экөөбү? Бирөөбү? Кеми бар экен 40тан. 40тан кеми бар экен. Канча сурашты эке? Кылышты ака? Кылды. Ha? Канча кылышты? 35,5ga bermadingiz. Nasıl 38 oldu? Насыныбы? Kimda kim Канчада атасызбы? 60 кеми бар. 60 миң кеми бар экен туугандар. Кысыр а булар, а? Кысыр. Наркычы наркы? Bu 80 миң кеми бар. 80 миң. Базар канча берди эке? 67 берди. Буга азыр 51 миң алдым мына. Үстүгө берсе да. Үстүгө берсе берет экенсиздер. Мына чоңду канчада атасыз аке? 80. 80. Мен дагы Бул кичинесичи? 55. 55. Кысыр а булар, а? Кысыр экен туугандар. Аркасынан 3 миңге саттым эле, ошо 1000 сом болуп калды. Жылап Канча бердиңиз эке ушуга? Берем ака, бербейм эмес. Бул битте эле шумалга. Шуну мен азыр айтсам, 4500 сом берип тур туугандар ушуга. Бөлек бөлек. Shu yerga bir qo'chqorni bir musofir odam olib kelib baylab qo'ysa, shu yerdan Ака, ушуну канчада атасыз? 70 миң. 70. Канча сурашты ака? 62. 62. O'tganda ham yo'li xuddi hozir ham turibdi. Shuni qo'chqorini qaytarib bergan atoyi Канча экен бул кысыр ака? odam bo'lsa yaxshi emas. Biroq anavi 60 сурашты. O'qmagan bolani ota enasiga o'ziga katta rahmat. Буганы канчада атасыз ака? 76габы? 76 миңге сатылбай атат экен туугандар. Канча экен ака бука? Бука канча бука? 75. 75. Канча жашар бул ака? 68 миң бер дейт туугандар. Канча жашар десем? Базарда шундай болуп атат, биз ам сатып атабыз. Кубандык базары келбей атат. Канчадан берди экен буларга? Канчадан? 247 болду. 147? 200. Үчөөбү? 147-ге таапке, 10та. 247-ге сатылбай атат. Алынды. Алындыбы? Сатабыз. А баа берди атабы үстүгө? Алдык биз 247-ге. 47. О, жак эмне болуп атат? О, да торпокту Ар жакты. Мына туугандар.